Toshkent shahri aholisining kadastrga oid murojaatlarini ko'rib chiqish maqsadida sayyor qabul o'tkazildi. Unda kadastr agentligi rahbariyati ishtirok etdi. Sayyor qabulda fuqaro va tadbirkorlarning ko'chmas mulkini ro'yxatdan o'tkazish, kadastr pasportini rasmiylashtirish, mulkiy egalik huquqini olish, meros hamda yerni xususiylashtirishga doir savol va muammolar tinglandi. Ularga tegishli yechim, huquqiy tushunchalar berildi. Ancha yildan beri ishlab shu ishxonamga kadastr qilish maqsadida keluvdim. Kichik bir ishxonam bor. Shu ishxonam 26 yildan beri ishlayman. Shu yerda faoliyat o'raman. Kadastr yo'q. Kadastr yo'qligi uchun o'shanga shuni bir kadastr qilib qo'yib, kelajakka nima qilib qo'yadigan maqsadda xat hujjat qo'ydim. Bo'lmasa faqat ruxsatnoma bilan ishlayapman. Xat hujjat qo'yib, kadastr qilib qo'yadigan maqsadda keluvdim. Qabul davomida yig'ilganlarga o'z boshimchalik bilan egallab olingan yer uchastkalariga hamda ularda qurilgan binolar va inshootlarga bo'lgan huquqlarni e'tirof etish to'g'risidagi qonunning mazmun-mohiyati, unda nazarda tutilgan tartib-taomillar, aholiga yaratilgan imkoniyatlar haqida ham ma'lumot berildi. Qaysi tartibda hujjat rasmiylashtirilishi, qancha muddatlarda aholi xatlov amalga oshirilishi to'g'risida ham fuqarolarga tushuntirishlar berildi. 937-sonli qonun o'zboshimcha egallangan yer maydonlariga mulk huquqini e'tirof etish bo'yicha yangi qonun loyihasi 5-avgust kuni davlat rahbari tomonidan imzolangan va 8-noyabrdan boshlab kuchga kiradi. Qonunning eng asosiy afzalliklaridan biri shuki, ya'ni fuqarolar hech qayerga murojaat qilish shart emas. Kadastr agentligi tomonidan mavjud barcha xonadonlar xatlov amalga oshiriladi. Faqat mahalla kesimida reja grafik asosida amalga oshiriladi va 2028-yil 1-yanvariga qadar amal qiladi. Ma'lumot o'rnida sayyor qabul davomida 20 ga yaqin fuqaroning murojaati ko'rib chiqildi. Shulardan 12 tasi shu yerning o'zida ijobiy hal etildi. 8 ta murojaat ijrosi esa nazoratga olindi.